Bugungi kunda suv resurslarining cheklanganligi ulardan samarali va oqilona foydalanishni talab etmoqda. Ayniqsa suv xo'jaligida bu masala yanada dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Mazkur yo'nalishdagi ishlar samaradorligini oshirish, tezkor tahlil va qaror qabul qilishni ta'minlash maqsadida Suv xo'jaligi vazirligi tomonidan suv xo'jaligida vaziyatlar markazi tashkil etildi. Mavzuni hamkasbimiz davom ettiradi. Bugungi kunda suv resurslarini samarali boshqarish, suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish va sohada innovatsiyalarni keng qo'llash suv xo'jaligidagi dolzarb masalalardan biriga aylandi. Ayniqsa iqlim o'zgarishi, suv tanqisligi va agrar sohada yuqori samaradorlikka erishish kabi muammolar suv xo'jaligida raqamlashtirish zarurligini yanada kuchaytirmoqda. Ayni shu ishlar natijadorligiga erishish maqsadida Suv xo'jaligi vazirligi tomonidan suv xo'jaligida vaziyatlar markazining ochilish marosimi bo'ldi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, Hisob palatasi, Suv xo'jaligi, Qishloq xo'jaligi, Iqtisodiyot va moliya, Raqamli texnologiyalar vazirliklari, Soliq qo'mitasi va bir qator aloqador tashkilotlar vakillari ishtirok etdi. Qayd etish joizki, ushbu markazda zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlangan ikkita maxsus vaziyatlar xonasi faoliyat yuritadi. Ular orqali suv va energiya resurslarini hisobini yuritish, shuningdek sohaga ajratilgan mablag'lardan to'g'ri va maqsadli foydalanish jarayonlari monitoring qilinadi. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning shaxsan tashabbuslari bilan suv xo'jaligida juda katta e'tibor qaratilyapti. Alohida yo'nalish sifatida oxirgi yillarda suv xo'jaligini raqamlashtirishga juda katta e'tibor qaratildi. Suv xo'jaligida 10 taga yaqin axborot tizimi yaratilgan bo'lsa, o'sha axborot tizimlarini hammasini birlashtirib bir joyda nazorat qilish bo'yicha suv xo'jaligi raqamli platformasi yaratildi. O'sha platformani ishlatish va bu jarayonlarni hammasini nazorat qilish maqsadda vaziyatlar markazi tashkil qilindi va vaziyatlar markazi tashkil qilinish natijasida hamma jarayonlar bu yerda onlayn nazorat qilib boriladi va o'sha suv yetkazib berish jarayonlari ham, suv xo'jaligida amalga oshirilayotgan ta'minlash tiklash jarayonlari va o'sha nasos stansiyalarda sarflayotgan elektr energiya chiqarilayotgan suv sarflari, yillar millat holati va boshqa hamma jarayonlar onlayn kuzatish imkoniyati yaratiladi. Sohada mavjud barcha dasturiy ta'minotlar ma'lumotlarini yig'ish, umumlashtirish va tahlil qilish imkonini beruvchi raqamli suv xo'jaligi yagona platformasi ishlab chiqildi. Natijada suv xo'jaligi masalalari bo'yicha kunlik, tezkor ma'lumotlarni kun-u tun olish imkoniyati yanada oshirilib, respublikada mavjud 630 mingdan ortiq suv iste'molchilarining suv olish limitlarini belgilash jarayonlari to'liq elektron ko'rinishga o'tkazildi. Shuningdek, suv yetkazib berishda agroklaster, fermer va dehqon xo'jaliklari bilan shartnomalarni tuzish va dalolatnomalarni rasmiylashtirish elektron tizim orqali amalga oshirish yo'lga qo'yildi. Vaziyatlar markazi ikkita bo'limdan iborat bo'ldi. Bittasi o'sha suv xo'jaligida amalga oshirilayotgan ishlar, suv yetkazib berish jarayonlari, umuman suv xo'jaligi bog'liq jarayonlar bo'lsa, ikkinchi jarayon suv xo'jaligida juda katta byudjet mablag'lari ajratiladi. Yillik 10 trillion so'mdan ortiq mablag' ajratiladi va o'sha jarayonlarda sarflanishini nazorat qilish va undan maqsadli va samarali foydalanishni nazorat qilish bo'yicha moliyaviy nazorat bo'yicha ham tahliliy markaz tashkil qilindi va ikkita bo'lim vaziyatlar markazida tunu kun ishlaydi va onlayn monitoring qilib, o'sha suvdan foydalanish, mablag'lardan foydalanish samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Shuni qayd etish joizki, ushbu markazda joriy qilingan axborot tizimlari yordamida suv xo'jaligi obyektlarida o'rnatilgan 30 mingdan ortiq raqamli qurilmalar ma'lumotlarini kuzatish imkoniyatlari yaxshilandi. Natijada suvni o'lchash va boshqarish jarayonlarida 20% gacha suvning texnik yo'qotishlari oldi olinmoqda.